Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Mana, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Litiy akkumulyatorlarimiz, 2000 miya motor, ko'rishlaring mumkin. 500 kilolikdi, 500 kilolik narxi 900 dollar qilib yubordim. Juda ham ajoyib. Ey, obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga, YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Moshinachalarimiz, rekshalarimiz ehson narxida: 1200 dollar, 900 dollar, 800 dollar. Mana qarang, ey, moshinanichi butun respublika bo'yicha 2200 dollar desam ham hech kim ishonmaydi ya. Obuna bo'lib qo'yinglar bizni kanallarga, YouTube kanallarimizga. Yangiliklar qo'yishdan to'xtamaymiz. Mana uni 1900 dollar deb turgandim, 1850 dollardan olinglar. Mana uni qarang turishini, 500 dollarga, 700 dollar sotilgan narsalar bularchi. 2026 hammasi. Obuna bo'lib qo'yinglar, ey. Mana uni qarang, voy voy, asali. Islom Karimov instituti shunday ro'parasida, tabobat klinikani oldida. Mana uni qarang turishini, 800 dollar. Bu ajoyib narsa, yoshi katta otaxon, onaxonlarga mazza qilib minishadida.